Hozirda musofir yurtda yurganlarning ko'pchiligi kitob o'qishga qiziqadi, lekin aynan o'zbekcha kitoblarni topishda biroz qiynaladi. Biz bu muammoni hal qildik. Alhamdulillah, hozirda bizda 500 xildan ortiq kitob turlari mavjud. Jumladan badiiy kitoblar, biznesga oid kitoblar, islom tarixi haqida, payg'ambarlar tarixi, sahobalar tarixi, islomiy oila qurmoqchi bo'lganlar uchun oila to'g'risidagi kitoblar, ota-onalar uchun farzand tarbiyasi haqidagi kitoblar, hattoki yosh bolalar uchun ham kitoblarimiz bor. Xususan ilmiy kitoblardan Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf hazratlarining kitoblaridan ham juda ham ko'p. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Rossiyaning barcha shaharlariga yetkazib berish xizmatlarimiz mavjud. Agar siz o'zingiz kelib kitoblarni ko'rib olib ketmoqchi bo'lsangiz, manzilimiz Moskva shahri, metro Dubrovka, 1-vixit, Torgoviy Center, Astrum. Telefon raqamlarimiz +7 988 213 96 99. Kelolmaydiganlar uchun esa Telegram sirkamizda opisaniyada yozib qoldiramiz. Kirib bemalol o'zingizga yoqqan kitoblarni olishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Vassalatu vassalamu ala Sayyidina Muhammad As-Sadiq al-Wa'd al-Amin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilma. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. O'tmishini unutgan ummatni buguni yo'q. O'zining fazilatini unutgan ummatni kelajagi yo'q. Agar tarixni, o'tmishni, moziyni eslashdan maqsadimiz faqatgina yig'lab qo'yish, shu davrlarda shunaqa bo'lgan ekan, shular maqsad bo'lsa, bu maqsad to'g'ri emas. O'tmishimizni nur, adolat, xayriyatga to'lgan ekanligini ko'ramiz, o'rganadigan bo'lsak. Dinimiz dushmanlari mana shu ummatni va uni tarixi orasiga qo'lidan kelganicha to'siq qo'yishga harakat qilishadi. Maqsadi nima? Maqsadi bu musulmonlar ularni o'tmishi qanday bo'lganligini unutsin. Tarixida bu musulmonlarni tarixida qanday bir ulug' insonlar bo'lganligini, qanday ulug' qahramonliklarni qilganliklarini unutsin, esdan chiqarsin. Maqsadlari musulmon ummati unga yo'lini ko'rsatib beradigan o'zining nurli o'tmishini unutsin, yo'qotsin. O'z yo'lini yoritish uchun kerak bo'lgan mash'alni ulug' kishilarning hayotini o'rganib topmasin. Toki ota-bobolarining qilgan ishlarini o'qib o'rganib, ulug' ishlarga ilhomlanmasin. Har bir ummat o'zini tarixi bilan faxrlanadi. O'zini ulug' insonlari bilan faxrlanadi. Endi nimaga ummati Muhammad faxrlanmasin o'zini tarixi bilan, ulug' insonlari bilan? Axir bu ummatni kim maqtadi? Alloh azza va jalla maqtadimi? Kuntum xayra ummatin uxrijat linnas. İnsanlar üçün çıkarılgan ümmette en yaxşısı sizler bo'ldinglar. Kim maqtayapti bizi? Biz nimamiz bilan afzal bo'ldik ulardan? Boshqa ummatlardan. Millatimiz bilanmi? Rangimiz bilanmi? Yo'q. Rasulullah sallallohu alayhi vasallam yer yashaganligimiz bilan. Rasulullohga tushirgan risolatni tasdiqlaganligimiz bilan va bu ummat shu risolatni insoniyatga olib chiqqanligi bilan aziz mukarram bo'ldi. Allah maqtayapti biz ummatini. Nimaga maqtanmaylik? Nimaga faxrlanmaylik? Faqat bitta savol. Agar o'sha o'tgan ato-bobolarimiz, sahobalar bizi hozirgi ahvolimizni ko'rsa, shular bizi zurriyotimiz deb tan olarmi deykin? Shu savolni berib ko'raylik-da. Kimsizlar sizlar? Sizlar musulmonmisizlar? Desa kerak-da hozirgi ahvolimizni ko'rib turib. To'g'ri. Boshqa ummatlar o'zini tarixini maqtanib, o'zini tarixidagi ulug' insonlarda aytib faxrlangan paytda aytamizki, to'g'ri, sahroda o'sib qolgan bir dona gulni topib tanlash oson, boshqa gul yo'qda. Bog'ga kirdingiz, hech qanday gul, bitta gul o'sib qopti, buni olib gapirish osonda. Osmonda bitta yulduz ko'rinib turibdi, uni maqtash osonda. Endi birodarlar, bizning tariximiz bilasizlar nimaga o'xshaydi? Gulni turli navlari bilan to'lib toshgan bog'ga o'xshaydiki, qaysi birini tanlashni bilmaysiz. Bizi tariximiz osmonga to'lgan yulduzlarga o'xshaydiki, har bitta sahoba bittadan yulduz. Qaysi birini maqtashdi, qaysi birini tanlashdi bilmaysiz. Ha, boshqa ummatlar o'zini tarixida o'tgan odamlarni bitta qilgan fazilatli ishiga to'rtta yolg'onni qo'shib bo'rtirib gapirgan. Bizi o'tgan solih insonlarimizning hayotini qarang. O'qib turib,
Nahat ki şunday bo'lgan, biz musulmon bo'lib turib aqlimiz olmay yaptı. Endi g'ayri dinlar qayoqdan munosan aqllar olsin. Birodarlar, biz tariximiz o'rganishimiz kerak. Toki kelajagimiz yo'lini belgilab olaylik. Endi avvalgilarda maqtaganlarni qaraydigan bo'lsangiz, o'zini davrida maqtalgan. Lenin maqtaldi, Stalin maqtaldi, boshqasi Gitler maqtaldi, hammasi maqtaldi. Bir 50 yil, 60 yil yo'qib ketdi hammasi. To'g'rimi? Sahobalarda o'tganiga qancha bo'ldi? 1000 yildan o'tdi. İsmail ise hali yam raziyallahu anhum acma'in deva eti yapız. Mazakıl yapız atlarını, kısalarını içtim. Demek ki bunlar şimdi bir zikir kaldı. Kıyamet keçesi zikir kılınadı bunlar. Çünkü bunlar da hayattaki maksadı Allah'da razılığıydı. Uyudu savasam, tuttu maşını alıp arayında bir koysam, oğlum uyulup kızımı çıkarsa. Bu maksatta yaşamayan onlar. Çünkü bu narsalar hazır bize etek ama uyu maşına toy torkun deyken. Bu meyliç bu. Peşinizde Allah yazıp koyken narsa. Oliy maqsad Allohni rozi qilishdi, niyat qilsangiz ham bo'laradi bu peshonangizda yozilgan. Agar shuni maqsad qilib boshingizga kiyib olsangiz ham bo'laradi. Ishonaveringlar. Agar shu gapim to'g'ri bo'lmasa, nima kattalardan so'ranglar. Kim aytgani bo'lar ekan o'sha kalar? Alloh aytgani bo'lar ekan. Bugungi darsimiz birodarlar Abdurrahmon ibn Auf roziyallohu anhu haqida bo'ladi. Bu darsga kirishdan oldin ozgina bir muqaddima qilishimiz kerak bo'ladi. Muqaddimamiz shuki sahobalarning orasida odamlar uchun kerak bo'ladigan har qanday ibrat namuna bor. Boymisiz, sizga yarasha ibrat bor. Kambag'almisiz, sizga yarasha ibrat bor. Jismoniy quvvatingiz ko'pmi? Unaqasi ham bor. Zaifmisiz? Abdulloh ibn Mas'ud bor. Bizga tashqaridan qahramonning keragi yo'q. Mana shu ulushni Alloh azza va jalla har bir zamonga va har bir makonga yaratib qo'ygan. Shuning uchun bilishimiz kerak bo'lgan narsa shuki, qaysi bir inson Allohni tanisa Allah'ın sibğası, Allah'ın boyağı bilan boyalsa, oliy martabalarga albatta ko'tariladi. Yani bizga qada, endi biz pulimiz yo'q, yeta olmaymiz. Ama biz zehnimiz unaqa emas, biz unaqa olim bo'lamiz, unaqa emas. Alloh taolo kimga nima bergan bo'lsa, shu narsa bilan yuksaladi inson. Müslüman adam Allah'ını tanısa, Allah'ın boyağı bilan boyalgan bo'lsa, agar boy bo'lsa, boyligiga qul bo'lib qolmaydi. Bana Abdurrahman ibn Avf'ın hayatını okutup köremez. Boyligi kolu da bu gereken bunlardı. Eğer fakir olsa mumun, fakirliği onu yengip koymaydı. Sağlam olsa, sağlığını Allah'ın yolu da hizmet kesabdayken görürsünüz. Eğer kesel bugün olsa Müslüman, Allah'ın tanıganlığı için kanaat kıladı, acır aladı. Eğer kavmlı hürmetli kişilerden olsa, bu hürmetini din yolda sarflaydı. Eğer dünyadaki mertebesi olup olmasa, dünyadan özünü bir hacet bulup, kalbini Allah'a bağlıydı, kanaat razı diye bilen şeydi. Aytmoqchi bo'lganimiz, kimsiz? Cemiyette tutgan mavqeyiz kandi. Boy mısınız, kambag'al mısınız, küçlü müsünüz, küçsüz müsünüz, farkı yok. Muhimi Allah'a razı diye intilin, Allah'ın dergahı da sizin manzileti zulu bul aradı. Şimdi üçüncü barakam, iman bilen boylik bitti kalpte calaşa mıydı? İman bilen boylik bir bola mıydı? Bu ikkalasi bir-biriga qarama-qarshi narsa. Shunaqa fikr bor ekan. Kim aytdi buni to'g'ri deb? Yer yuzidagi eng boy odam bo'lishingiz mumkin. Bu narsa sizni Alloh rozi bo'lgan banda bo'lishdan to'sib qola olmaydi. Eng kuchli odam bo'lishingiz mumkin. Allohga qulchilik qilishdan man qila olmaydi. Zulqarnayn qissasini Alloh bizga nima keltirdi Qur'onda? Yer yuzida misli bo'lmagan podshohlardan bo'lgan, lekin solih mu'min bo'lgan kishi. Demek, muhimi Allohni taniylik. Allah'a bugün muhabbat olsun, onun razılığı intilişliği olsun. Bana Abdurrahman ibn Avf raziyallahu anhu kişinin imanı boyligidan üstün bugün de kendi buladı. Abdurrahman ibn Avf'ın hayatını okuyunuz, köremiz. Biz adatta bunu tezkeresini köremiz. İmanıdan köre pulu balat turgen de kendi buluşunu hayatta her gün köremiz. Aki ülkeler ruşu yaptı, 5-6 son pul dedi. 50 yıl, 60 yıl dost bo'lganlar pulni bo'lishga kelganda bir-biriga düşman bo'lib ketyapti. Biz teskarisini ko'ramiz hayotda. Boylik mu'minning qalbida emas, qo'lida bo'lganda qanday bo'ladi? Mana shu narsaga bir guvoh bo'lamiz. Bu sahobani hayot haqida deyarli hammamiz ma'lumotimiz bor, xabarimiz bor. Bu darsni o'qishdan maqsad yana bir marta o'sha ma'lumotlarni yangilab qo'yish emas, balki ana shu ma'lumotlarni tahlil qilish, o'zimizga xulosalarni chiqarib olishlik. Abdurrahman ibn Auf raziyallohu anhu. O kişi kim idi?
İslomga birinchi bo'lib kirgan 8 ta musulmonning bittasi. Tirikligida jannati ekanligini Rasulullohdan eshitgan 10 kishining bittasi. Umar ibn Xattobning vafotidan keyin ahli shuro bo'lgan 6 ta odamning bittasi. Abdurrahmon ibn Auf Rasululloh tirik turgan paytda Madinada fatvo beradigan kishilardan bittasi edi. Abdurrahmon ibn Auf Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga imom bo'lishi sharafi yetishgan sahoba. Abdurrahmon ibn Auf namozda imom bo'lib turganida Rasululloh orqasidan kelib iqtido qilganlar. Bu sharaf birodarlar Alloh yaxshi ko'rgan bandasiga yana beradi. U kishining johiliyatdagi ismi Abdushams, Abdul Amr, Abdul Ka'ba edi. Musulmon bo'lganida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam u kishining ismlarini Abdurrahman deb qo'ydilar. Shunday qilib u kishi Abdurrahmon ibn Auf ismi bilan mashhur bo'ldi. İsim almashtirish bo'yicha ba'zi ukalar so'rab kelib qoladi, "Men atom falondaqa Abdurrahmanga o'zgartirmoqchiman. Nima qilish kerak?" deydi. Bizi xalq sirasi nima deydi? Nima qilasan deydi? Ya, xalq to'layapti, biro deyapti, qo'y deyapti, biro osh deyapti, biro bu narsa yo'q. İsmingiz yoqmaydi o'zingizga. İslomga hech qanday aloqasi yo'q, hech qanday ma'nosi yo'q. O'zgartirmoqchimisiz? Bugundan boshlab men Abdurrahmanman. Bo'ldi, men Abdurrahman deydilar. U kishining nasl nasablari to'liq ismi Abdurrahmon ibn Auf. U ibn Auf, ibn Abdul Xoris, ibn Zuhra, ibn Kilob, ibn Murra, ibn Ka'b, ibn Lu'ay, ibn G'olib, al-Qurashiy az-Zuhri. Kunyasi Abu Muhammad 30 yoshga kirganida islomga kelgan. Abdurrahmon ibn Auf roziyallohu anhu Abu Bakr iymon keltirganidan keyin 2 kun o'tib iymon keltirdi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu ning qo'lida hali Rasulullah arqomning hovlisiga kirmasdan turib. Bu kishi ham islomni avvalda qabul qilgan sahobalar chekkan hamma mashaqqatlarni boshidan o'tkizdi. Boshqa musulmonlar qatori Habashistonga hijrat qildi. Rasulullohga va musulmonlarga Madinaga hijrat qilishlik izn berilganida u kishi ham hijrat qildi. Madina Munavvara payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning vafotlaridan keyingi davr Madina ko'chalarida shovqin-suron, g'alag'ovur ko'tarilib ketdi. Oysha onamiz roziyallohu anha sababini so'radi. Aytishdi, bu Shomdan kelgan Abdurrahmon ibn Auhning karvonining shovqini 700 ta tuya. 700 ta tuya bitta o'ziniki, ustidagi mollari bilan bitta odamniki. Oysha onamiz Abdurrahmon ibn Auhning karvoni ekanligini eshitib, boshini qimlatib qo'yib turib, aytdilarki, "Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning Ra'aytu Abdurrahmon ibn Auf yadkhulul jannata habwan" degan eshitganman. Men Rasulullohni Abdurrahmon ibn Auf jannatga emaklab kiradi deganini eshitganman dedilar. Tirikligida jannatligini eshitdi-yu xabarini. 8 ta islomga kirgan birinchi 8 odam bittasi-yu. Mana shuncha bir ihson xayr ihsonlarni qilgan kishi o'malab kiradimi jannatga? Ha, o'malab kiradi. Abdurrahmon ibn Auf'ga bu xabarni olib kelishdi. Shoshganicha Oysha onamiz roziyallohu anhuga oldiga kelib, "Ey ona" dedi. "Shunday gapni eshitganmisiz?" dedi. Qarang. Xabarni olib kelish ikki xil bo'lar ekan. Nasihat ma'nosida, chaqimchilik ma'nosida. Jannatga emalab kirasiz ekan degan so'zni nasihat ma'nosida olib kelishdi. Ya'ni bir odam bir ishxonada ishlaydi, bir xo'jayinni yoki bir odamni qo'lida ishlaydi, xiyonat qilyapti. Xiyonat qilyapti. Birodar, mana shu xiyonatingizni qo'ying. Agar qo'ymasangiz, men xo'jayinga borib aytaman. Xo'jayin sizni ma'lumot qilsa, biling, men yetkizdim uni. Bu nasihat bu. Endi innamasdan borib aytib qo'yish nima? Chaqimchilik bu. Abdurrahmon ibn Auf roziyallohu anhu Oysha onamiz oldiga kelib, boyagi xabarni so'radi. Ha, eshitganman Rasulullohni jannatga o'malab kirishligi haqida aytganlar. Payg'ambarimiz jannatga kirishini aniq deb aytgan 10 ta odamlar aniq jannatga kiradi. Qolganlarni jannatga kirishi umid qilinadi. Juda katta farqi bor bu 10 ta sahobani boshqa sahobalardan va boshqa musulmon ummatidan. Abdurrahmon ibn Auf nima qildi? Hali bu tuyalar hammasi to'xtab ulgumay, ustidagi yuklari tushib ulgumasdan hammasini Allohning yo'lida infoq dedi. So'ngra aytdiki, "Vallohi la adkhulannaha khababan laysa habwan." Ihson qilib qo'yib turib aytdiki, "Allohga qasam, jannatga o'malab kirmayman, yugurib kiraman" dedi. Payg'ambarimiz o'malab kiradi dedilar. Abdurrahmon ibn Auf yugurib kiraman deyapti.
bu sahabanın gapini bir qarasangiz tashqarisidan payg'ambarimiz so'ziga qarshi gapirayotganga o'xshayaptimi? Buni qanaqa qilib tushunamiz? Payg'ambarimizning aytgan bu hadisi hukmmasida. Tushunarlimi? Bu xabar edi. Ertaga yomg'ir yog'adi degani bu xabar. Ertaga yomg'ir yog'sin degani emas bu. Agar hukm bo'lsa, Abdurrahman nima qilsa qilmasa o'malab kiradi. Agar xabar bo'lsa, Abdurrahman buni o'zgartirishi mumkin. Bu sahobani gapini Rasulullohning gapiga qarshi gapirganligini zohiridan qarasak, qanday tushunamiz? Bu mushkulani qanday hal qilamiz? Mushkula quyidagicha hal bo'ladi. Bir kuni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hali tirik paytlarida Ibn Aufga shunday degandilar. Ya Ibn Auf, innaka minal aghniya. Ey Ibn Auf, siz boy badavlat kishilardansiz. Boy badavlat akalar eshitib turinglar. Va innaka satadkhulul jannata khabwan. Albatta siz jannatga emaklab kirasiz. Fa aqridillaha yutliqu laka qadamayka. Bas Allohga qarz bering. Ya'ni Allohning yo'lida infoq ihson qiling, Alloh ikkala oyog'ingizni bo'shatib qo'yadi. Ya'ni infoq ihson qilmasangiz kirasiz, o'malab kirasiz. Agar infoq ihson qilib Allohga qarzi hasana bersiz, Alloh oyog'ingizni yechib qo'yadi, jannatga yugurib kirib ketasiz. Mana shu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bergan aytgan so'zni mahkam ushladi. Rasulullohning bergan yechimini mahkam tutdi. Endi bu birodarlar Abdurrahmon ibn Avfni payg'ambarimiz nomid qilmaganligi. Qo'lida davlati bor akalarga ham xuddi shu narsani aytamiz. Siz ham jannatga kirasiz, chunki kalima keltirgansiz. Yon boshidagi kambag'al qo'shningiz ham jannatga kiradi, u ham iymon keltirgan. Lekin siz orqaroqda qolasiz, agar infoq ihson qilmasangiz. Samolyotdan tushasiz, sayohatdan kelyotib, hech qanday chamadoningiz bo'lmasa shunday kelasizda, bagajingizni ham kutmaysiz, pechat urib kirib ketaverasiz yurtingizga. Endi ko'proq sovg'a salom olgan bo'lsangiz, ko'proq chamadoningiz bo'lsa nima qilasiz? Kutasiz, chiqmay qoladi, siqilasiz, istaysiz, yugurasiz, kim? Bar orqada chiqasizda. Shuning uchun qo'lida davlati bor akalar, Alloh taolo bularni bermay sinayotgan bo'lsa boshqalarda, sizga berib sinadi. Siz ham jannatga kirasiz. U ham lekin infoq qiling, ettaroq kirib ketasiz. Odatda boy badavlat kishilar mollari ularni mashg'ul qilib qo'yadi. Chunki doim tadbirni qilib turish kerak. Qiyin u katta pulni ushlashlik. To'g'rimi? Bir so'm chiqib kelsa nima oladi, bir so'm tushib kelsa nima oladi. Kursni qaraysiz u doim. Bugun necha pul oldi ekan. Masalan, pul yo'qlarga ahamiyati yo'q. Ey, necha pul dollar deysiz. Kerak bo'lsa. Puli ko'p odamni qalbini puli mashg'ul qilib qo'yadi odatda Allohning zikridan ko'ra. Kalla innal insana la yatgha ar-ra'ahu istaghna. Inna ila robbika ruj'a. Alloh taolo aytadi, dar haqiqat kofir inson, kofir inson o'zini boy behojat ko'rgach albatta tuyonga tushar, haddidan oshar. Allohni tanimagan odam puli ko'payganda bilamiz nima bo'lishini. Bu Allohni tanigan odam bo'lganida sinovligini bilar edi, o'zini yo'qotib qo'yadi. Birdaniga boyib ketgan odam. Ko'rmaganmi? Ey inson, albatta yolg'iz Parvardigoringa qaytishing bordir. Ya'ni ana shu kunda Alloh taolo buni haddidan oshganligini hisobini chiqarib beradi. Ey Ibn Auf, albatta siz boy badavlat kishilardansiz. Agar mol mulkingizni infoq qilsangiz, Alloh qadamlaringizni yechib qo'yadi, jannatga yugurib kirasiz. Asarlarda keltiriladi. Xuz minad dunya ma shi'ta. Dunyodan xohlaganingcha ol. Dunyoni matohidan. Va xuz bi qodariha hamma. O'shunchalik g'am deyam yelkangga ol. Man axada minad dunya fawqa ma yakfihi. Kim o'ziga kifoya qiladiganidan ko'ra ko'proq olsa dunyodan. Axada min hatfihi va huwa la yashur. O'zini o'limidan, halokatidan opti, lekin buni sezmaydi. Abdurrahmon ibn Auf uchun mol davlat nima edi? Abdurrahmon ibn Auf uchun maqsad mas edi. Mol dunyo boylik asosiy maqsadi mas edi, balki asosiy maqsadiga yetkazadigan sabab edi. Moloncha pul to'plasam deydi. Maqsad pul to'plash. Ibn Auf'ni maqsadi pul to'plash bo'lmagan. Maqsadi jannatga borish bo'lgan, pul unga olib boradigan sabab bo'lgan. Abdurrahmon ibn Auf badavlat mo'min kishi. U molun ustun xo'jayin. Moli unga xo'jayin emas. U pulini Allohning yo'lida, jannat yo'lida infoq qiladi. Moli davlati jannatga olib boradigan vosita.
Abdurrahman ibn Avf İslam'a mana aytdik 8-inchi bo'lib kirgan kishi edi. Abu Bakr, Usmon, Zubayr, Talha, Sa'd roziyallohu anhuga İslam arz qilinganida ikkalamay qabul qilishdi. Siddiq bilan birga borib payg'ambarimizga bayat berishdi, birinchilardan İslam bayrog'ini ko'tarishdi. Siz bilan bizning zamonimizdagi boylardan ikkitasini qissasi. Bir kishi aytib beradi, Ramazon oyida katta bir supermarketda xo'jayinini xonasiga kirdik. Juda ham katta supermarket, shuni mulki, ichidagi tovari yo, hamma aboratda shu odamniki. Unga kirib, Ramazon oyida turibmiz birodar, xayr-ihson oyi, boshqa oylardan ko'ra savobi ko'proq bo'ladi. Yetim yesirlar bor, miskinlar bor, kambag'allar infoq qiling dedik. Haligi odam xo'p dedi-da, cho'ntagini kavlab turib, ikki kishini abetli pulni chiqarib berdi. Oxiratni qadri sen uchun shunchalikmi? O'ziga beryapti. Qancha beryapti? 300 so'm pul beryapti-da. Qarang, Ibn Avfda, o'lib ketdi u kishi. U kishi yoshgan bolalar ham o'tib ketdi. Nimani olib ketdi o'zi bilan? Qilgan infoqiy hisob. Aytdi-ku, inson ikkita savobni o'rtasida o'ladi. Bitta savob qoldirib ketgan savobi, bitta savob o'zidan burun o'tkazib qo'ygan savobi. Endi shunday odamlar bor, qo'lida dunyosi haddan ziyod ko'p. Qoldirmayapti ham. O'zi bilan ham olib ketmayapti. Qoldirmayapti degani dunyoda sarflab qo'ymayapti musulmonlarning yo'lida. Duo qiladigan. Turibdi sefda, sondoqda turibdi bochkada yoki filiyagada. Wasari'u ila mag'firatin min robbikum va jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Biz bu narsani ana shu qo'lida davlati bor akalarni oxiratga o'tkazib qolinglar deb rag'batlantirish uchun aytyapmiz. Biz hasad qilmayapmiz, yomon ko'rmayapmiz. Qiyomatda hisobi og'ir bo'ladi. O'zingizlarga o'tkazinglar. Shoyat shu kunlarda shu qilib qolsa, qiynalgan bir qarindosh uylana olmayotdi. Erga tayyomayotdi. Muruvat qilib qo'yinda borib turib. Abdurrahmon ibn Avfgacha payg'ambarimiz duo o'qiganlar. Allah baraka bersin. Ab kelganiga ham, qolganiga ham. Shunaqa baraka ko'tarildi. Xayolimda deydi, toshni ko'tarsam tilla topardim, kesiyda jildirsam kumush topardim. Shu darajada Alloh taolo baraka berdi deydi. Alloh taoloning yo'lida sarf qilganligi uchun shunday duo berilibdi u kishiga. Ehtimol bitta zaif odamni duosi ijobat bo'lib qolib, mol mulkingizga Alloh taolo baraka berib yuborar. Qarzlardan qutulib ketasiz, chiqa olmayapsiz qarzdan. Yana bitta savdogarni oldiga borishdi bular. Ana shu Ramazon oyida. Borib turib, yetim yesirlar bor, Ramazon oyida turibmiz, miskin bechoralar bor, bir xayr ihson qiling dedi. Uni ham shunaqa supermarketi bor. Bu nima dedi? Boringlar, nechta kassa bo'lsa hammasini aylaninglar dedi. Naqd pulini hammasidan olinglar, menga qanchaligini ham aytmanglar dedi. Chunki oxiratga o'tkazib qo'yapti. Alloh biladi nechi puligini. Endi qarang, mana shu odam uzoq umr ko'rdi. Qaraganida qoniga bir kasal tegdi-da, og'ir kasalga chalindi, analiz qilgani qonini olib ketishdi. Endi ana shu shifoxonadan telefon qilyapti buni uyiga. Uydagi farzandlardan bittasi trubkani ko'tardi. Ota nariga xonada trubkani ko'tardi. Nariyadagi tashxisni natijasi shunday bo'ldiki, qiyin ekan, tuzalmaydigan kasal ekan. Bir oy, ikki oyga borib uziladi deyapti. Endi boyaga xayr saxovatli boy eshitdi buni, turibgani qo'ydi. Buni bu yerda qilgan ehsoni endi boshqa statiya. Tushunarlimi? O'lishiga bir oy, ikki oy qolganligini eshitib turib qilgan ehsoni boshqa narsa. Ayyu sadaqatin a'zomu ajron dedi Rasulullohdan. Qaysi sadaqa eng ajri ulug' bo'ladi deganida anta tasaddaqu anta sahihun. Va shahihun taqshal faqr va ta'malul g'ina. Eng ulug' sadaqa sen sog' bo'lib turganingda, baxil bo'lib turgan paytingda, kambag'al bo'lishdan qo'rqib, boy bo'lishdan umidvor bo'lib turgan paytingda qilgan sadaqang. Undan keyin pulimni balonchasi palonchiga dema. Endi o'shlardikiga aylanib ketdi puling deydi. Mana endi bu odam sog'ligida, hali bu o'lishini eshitmasdan turib qilgan hamma xayriya sonlarni bir eslaydi-da, qalbi xotirjam. O'tkizib qo'ydi oxiratga. Birodarlar, xalqim g'arg'ara maya kelganda joning deydi payg'ambarimiz. Pulimni palonchasi pokinchiga, pokinchasi palonchiga demagin. Endi pul o'shlarniki deydi. Chunki kerak emasda sizga. Bunday kishi o'zini o'limini xabarini eshitgan paytda xotirjam nafsidan kutib oladi, jazovaga tushmaydi. Albatta bu kishini xursand qiladigan ulug' amallardan. Alloh taolo aytadi: Abdi a'toytuka malan famada sana'ta fihi. Ey bandam deydi qiyomatda Alloh taolo bir bandasiga. Men senga mol davlat berdim, boyga aytadi. Sen unda nima ish qilding? Banda aytadi: Ey Robbim, bolalarim mendan keyin kambag'al bo'lib qolmasin deb
hiç nesana sadaka kımadım, ballarımı koyup geldim dedi. Allah Teala etti. Ahir men razzoq ve büyük kuvvet egesi ekenligimni bilmez mi deyim? Sen korkan narsangni senden keyin ballarının üstüge düşürdüm dedi. Kembağal bu kalıştan korkup infakım o değil mi? Ballarını kembağal koydum ben. Çünkü benim kolum deydi bu narsa deyip Allah Teala. Allah Teala bir bende yeterdi. Ey bendem, senge mal verdim, devlet verdim, boylik verdim. Nima qilding unda sen? Karayın, boy ham kembağalın bir kıl namaz okusa. Boy ham kembağalın ham bir kıl roza tutsa. Boy ham kembağalın ham bir kıl nafil namaz okusa. Nima farkı var boyda kembağalın? Ana şu Allah'a bergen aşçı devletin infak kılıçdiki bilan farkı var da. Doğru mu? Akhir, türümüz şaratiz, koşunuz giden göre her tamamlama balat o. Yani infak izlem şun göre şey buluş gerekli. Transparamatörge pul yıkkanda 100 son namaz, 1000 son verin gidesiz. Çünkü sizge Allah'a köpürağı bergen adı. Bulağa azırağı bergen adı. Ubanda itadı. Seni en yakşı saklavcı ekeninge bulgen işançım tüfeli, her bitti miskini beçarege malumdan infak kıldım. Ve sen rahimlilerinin rahimliği rağısan. Allah Teala itadı, senden ki en balalarını saklavcı miyim ben. Balaları köşede kalmadı. Balaları kembağılıp kalmadı. Allah Azze ve Celle bu kişilerin hayatına kuburganı ibretlenişi de hemenizde nasip etken bulsun. İnşallah Abdurrahman İbni Avf hakkı da gidersimizde devamını ki yenge cümle devam etkizgen bulamız. Akulu kavli hada ve astagfirullahi li ve lakum.